بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خب براس سوال جوابلار ركنمز موضوع سدى صحبت لشلكنا نيات قلدك. الله سبحانه وتعالى أوزى موفق مشرف قلسن. Telegram botimizga kelgan savollarimizdan navbatdagilardan suhbatimizni davom ettiramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p, Bahodir Murodilloh o'g'li degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Shayx Sodiq Samarqandiy kim? U odamning vazlarini eshitish mumkinmi? Alhamdulillah, Abu Hanifa mazhablaridaman. Javob uchun oldindan rahmat, tashakkur debdilar. Bahodir deb nomlarini ham yozibdilar. Shaxslar to'g'risida imkon qadar shaxslarning faoliyatlari to'g'risidagi savollarda o'ta chuqurlashmaslik va bu savollarni to'g'ri hadaf sari yo'nalmaganligini e'tiborga olib, ba'zi o'rinlarda indamay ketyapmiz. Shayx Sodiq Samarqandiy degan kishining zotning qilayotgan din yo'lidagi xizmatlari, tavhid, aqida, fiqh ma'nosidagi suhbatlarini men to'la-to'kis eshitib bormayman. U kishini mukammal shaklda tanimayman va suhbatlari to'g'risida avvalroq mazhablar masalasida ba'zi uzatlarni ularni ahli ilm sifatida e'tirof qilib, musulmonlar sifatida e'tirof qilsak-da, da'vat uslublariga biroz e'tirozlarimiz, ilmiy asosda ba'zi suhbatlarni qilganlarimiz bor. Palonchini eshiting, pistonchini eshitmang degan mavzuda bu kishilarni men bir baholab mashunaqa odamlar deyishdan yiroqman. Lekin Abdulla Zufar to'g'risida so'rashganlarida uning xatari ochiq oydin oshkor bo'lganligi uchun undan ogohlantirganmiz. Boshqalarni, masalan, Abdulla domlani eshitsak bo'ladimi yoki falonchini eshitsak bo'ladimi degan savollarga mavhum javob, ba'zida javob bermay o'tib ketyapmiz. Mana shu o'rinda mavzu kelib qolganligi uchun u kishi haqidagi savolni javobsiz qoldirishlikka ma'qul deb bilaman. Kamera qimirlab ketyaptimi? Kamera qimirlab ketayotgan bo'lsa nima qilsak bo'ladi? Tikka qo'yib qo'yaymi? To'xtab turinglar, bo'lmasa men bir ko'ray. Nima bo'ldi endi? Boshimiz ko'rinmay qolyapti. Bu yoqda suvimiz ko'rinmay qolyapti. Hop. Endi ma'qul shekilli. Hop, menimcha endi ma'qul. Ovozimiz yaxshi eshitilyaptimi? Keyingi savol. Qobuljon W-01 profil bilan Telegramga savol beribdilar. Domla, yana bir savol. Hozir televizorda berilayotgan boriga baraka o'yini hukmi qanday bo'ladi? Unda qatnashish uchun ikkita sharti bor ekan. Birinchisi, klik tizimi orqali 5000 so'm pul to'lab a'zo bo'lish.
ikkinchisi Atlas savdo markazida kupon to'ldirish bepul orqali. Shu o'yin hukm qanday bo'ladi? Hozir ommalashib bormoqda. Bunga o'xshagan televizordagi lotereyaning bir qancha turlari, uslublari bilan o'ynalayotgan o'yinlarning barchasi eng kamida shubhali. Haromga ehtimoli ko'p bo'lgan. Fiqhiy nuqtai nazardan aytyapmiz. Chunki u 5000 so'mni nimaga o'tkazyapsiz siz? Ularga a'zo bo'lib, o'sha orqali nimagadir erishmoqchimisiz, nimadir yutib olmoqchimisiz? Shunga o'xshagan narsalar bo'lsa, bu o'yinlarning barchasida xiyla bor, qimor unsuri bor, odamlarni aldash bor va boshqa turli xil harom yo'l bilan pul topishlikka urinish bor. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil degan, o'zaro molinglarni botil yo'l bilan yemanglar degan. O'sha uchun bunga o'xshagan narsalarni mana so'raganingiz yaxshi. O'yin, ya'ni nima deymiz? Odamlarni qiziqtirish uchun shunaqangi uslublar bilan o'yin o'ynab, pul tikib, shuni orqasidan nimadir yutuqqa shunga o'xshagan yutuqlarga undaydigan o'yinlarning barchasi eng kamida shubhalik, bo'lmasa harom bo'ladi. Buni lotereya suhbatlarimizda balki to'la to'kis to'xtalarmiz. Bitta mana Ulug'bek Xolov degan birodarimiz ham qo'shimcha savol beryaptilar. Futbolga pul qo'ysa-chi deyaptilar. U ham mutlaq harom. Futbolga pul qo'yishlik, falon yutsa, masalan, falon komanda yutsa 1000 so'm tikdim, falon komanda yutsa men 1000 so'm tikdim qilishlik harom. Tuppa tuzuk musulmon bolalar o'rtasida ham bo'ladi. Yutqizgan oshqi berish. Misol uchun deb futbol o'ynashadi. Harom, shar'an durust emas. Lotereya bu. Uchinchi shaxs tomonidan tikilgan pulni musobaqaga tikilgan. Mana ikkita komanda futbol o'ynayapti. Bir kishi pul tikdi. Kim yutsa shuni beraman desa, unda joiz bo'ladi. Lekin yutqizgan odamning yutqizgani evaziga, bir tomonning yutishi evaziga bir kishi yutqizsa, pul ma'nosida u qimor bo'ladi, harom bo'ladi. Shariat undan qaytargan. Ya'ni qimorni shariat butparastlikka mas qiluvchi ichimlikni ichishlikka tenglashtirgan. Folbinlikka tenglashtirgan. Qimor shunaqangi harom ishlardan. Xo'p, keyingi savolimiz. Oybek degan birodarimiz assalomu ala man ittaba al huda salom beryaptilar. Bu salom musulmon ekanligi shubha qilingan odamga beriladi. Oybek degan birodarimizni yaxshi taniymiz. Bunday salomni musulmonlarga bermaslik kerak. Ta'lim ma'nosida aytib qo'yay. Assalomu ala man ittaba al huda kalimasi musulmon emas ekanligida shubha bor odamga beriladi. Chunki assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bu musulmonlarga beriladi. Musulmon bo'lmasa assalomu ala manittaba'al huda deyiladi. Hidoyatga tobi bo'lganlarga salom deyiladi. Biz musulmonmiz, shuning uchun bu salomni bizga bermang, musulmonlarga nisbatan beriladigan assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh degan salomni bersangiz ma'qul. Savollari shu: hadisi sharif oyati karimani nasx qilishi mumkinmi? Rahmat taqsir debdilar. Hadisi shariflar oyati karimani nasx qilishi mumkinmi degan gapga jumhur ulamolar yo'q deb javob beradi. Ba'zi o'rinlarda ba'zi fuqaholar hadisi shariflarning oyati karimalarga bo'lgan munosabatlarida 3 narsani sanashgan. Ibn Qayyim Javziy o'zlarini Zodul Ma'otlarida keltirganlar. Zodul Ma'otdamikin, E'lobul Muvaqqi'indamikin, hozir nomi esimda yo'q. O'shanda keltirganlar. Hadisi shariflarning oyati karimalarga nisbatan munosabatini 3 deganlar. Bittasi oyati karimadagi kelgan bayonlarni o'zini tasdiqlab keladi. Oyatda Alloh taolo tavhidni buyurgan bo'lsa, hadis sharif o'shani tasdiqlab, hadis ham tavhidni gapiradi. Ikkinchisi oyati karimada ishkol bo'lgan, ya'ni tushunilishi mujmal bo'lgan gaplarni bayon qilib beradi. Misol uchun Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda
zulm qilganlar jahannamga tushishligi to'g'risida oyatni nozil qilganda sahobalar tushunmay qolishgan. Hammamiz o'zimizga o'zimiz zulm qilamiz-ku, biz ham jahannamga ketamiz deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadisi sharifda inna shirka la zulmun azim deb oyatning mujmal ma'nosini mufassal qilib bayon qilib berganlar. Bu ikkinchi vazifasi hadisni. Uchinchi vazifasi oyati karimalarda kelmagan hukmlarni joriy qiladi. Oyatda misol uchun eshak go'shtining haromligi to'g'risida oyat yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni o'zlari harom qilganlar. Amma bilan jiyanni bitta nikohda jamlashlik oyati karimada harom ekanligi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni harom ekanligini aytganlar va shunga o'xshagan ko'p o'rinlarda hadisi sharif oyatda kelmagan narsalarni bayon bilan keladi. To'rtinchisiga ixtilof bor. Juz'iy ma'noda oz sonli ulamolar hadisi sharifning to'rtinchi oyatlarga munosabati oyatni nasx qiladi degan deyishgan. To'rtinchi munosabati. Bunga la vasiyyata li varisin hadisini dalil qilishgan. Ya'ni la vasiyyata li varisin. Imom Shofiiy bo'lsalar kerak hadisni la aslalahu deganlar. Ya'ni hadisning yo'q, men adashdim shekillik. Hadisning roviylari to'g'risida bir oz mulohazali gaplar bo'lsa-da, hadisning quvvati amal ma'nosida oyatni nasb qiladi degan ulamolar bor. Chuqurroq mavzu, o'tirib mufassal gaplashilganda mavzuning elakdan ko'targandagi asl samarasi chiqadi. Lekin bu to'rtinchi xususiyat, ya'ni hadisi shariflar oyatni nasb qiladimi deganda shu mavzu ko'tariladi. La vasiyyata li varisin, varisga, ya'ni vasiyat yo'q. O'zi meros olaman, masalan, men meros oladigan bo'lsam, menga bitta narsani vasiyat qilsa, menga meros qoldiradigan kishi. U vasiyat o'tmaydi deydi hadis sharif. Lekin oyatda vasiyatni o'tishligi to'g'risida oyat bor. Demak, bu ixtilofli mavzu ekan. Mukammal to'xtash uchun biroz vaqt ajratishimiz kerak. Jamshid Mirzayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Qon haqida ma'ruzangizni eshitdim. Savol. Harom narsalar najasmi? Kiyimga aroq yoki cho'chqa go'shti tekkan bo'lsa, bu kiyimda namoz o'qib bo'lmaydimi? Harom va najas bir xil narsami debdilar. Najasni asli najas bor, hukmiy najaslar bor. Va bitta bir ikkita 2-3 xil ma'noda savol bo'pti. Ya'ni birinchisi kiyimga aroq yoki cho'chqa go'shti tekkan bo'lsa, bu kiyimda namoz o'qib bo'lmaydimi deyaptilar. Agar o'sha najas narsalar, najas moddiy, aslan najas bo'lgan narsalar kiyimga teksa va uning miqdori hul holatida inson kafti kengligidan ko'p bo'lsa, u bilan namoz o'qilgan namozni qayta o'qiladi. Inson kaftidan ko'ra kamroq bo'lsa u afu qilinadi, ya'ni namoz bo'ladi, lekin baribir yub tashlash kerak. Endi najosatni qurug'i bor, ya'ni g'aliza najosat haqida ketyapti. Quruq najosatlar shu bir misqol og'irligida bo'lsa, bir misqol og'irligigacha afu qilinadi. Bu taxminan 4,5-5 gram atrofidagi narsa. O'sha narsalar namozga afu bo'ladi. O'sha bilan tekkan bo'lsa, o'qib qo'ysa, zarari yo'q. Namoz bo'ladi. Undan ko'p bo'lsa, namozini qayta o'qish kerak bo'ladi. Harom va najas bir xil narsami deyaptilar. Harom va najas istilohda najas bu harom, lekin har qanday harom narsa najas bo'lmaydi. Harom hukmiy istiloh. Misol uchun deylik, o'g'irlab kelingan non. O'zi non halol, lekin o'g'irlab kelingan. Uni hukmi nima? Harom. Hukmi harom bo'lgan narsa o'zi aslan najas bo'lmasligi mumkin. Birovning haqqi o'laroq harom deyilsa-da, lekin u harom bo'lmasligi mumkin, najas bo'lmasligi mumkin. Lekin najasning hammasi harom bo'ladi. Iste'moli harom bo'ladi. Najaslar najasni ham Qur'oni Karimda innamal mushrikuna najasun oyatiga urg'u bergan ulamolar najasni ham hukmiy tomonlari bor deyishadi. Ya'ni mushrikning o'zi najas. Shirk najas, hukman najas u.
Lekin u top-toza odam bo'lsa, quduqqa tushib ketsa, quduqdagi suvni najas qilmaydi deydi ba'zilar. Ba'zilar aytadiki, najas qiladi, chunki u toza bo'lmaydi mushrik deyishadi. Ya'ni bu yerda hukmiy bilan asli najas to'g'risidagi istilohlarni biroz o'rtasida tafovut bor. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Xo'p. Ibrohim degan birodarimiz, assalomu alaykum. Abduvali qori haqida ma'lumot bersangiz, uning ma'ruzalarini tinglab amal qilsak bo'ladimi? Bu kishi haqida biroz ma'ruz suhbatlarimizda aytganmiz, o'shani bir izlab ko'rib, o'shandan eshiting. Abu Abdulloh degan birodarimiz, assalomu alaykum. Buzilgan turmushimdan farzandim bor. 3 yildan ortiq aliment to'lab yurdim. Farzandimning onasi o'zining qistoviga ko'ra katta pul evaziga alimentdan voz kechdi. Sud ijrochilari ishtirokida notarius orqali. Savol: farzandimning nafaqasi bo'ynimdan soqit bo'ladimi? Debdilar, bu oila masalasi ekan. O'zi aslida ayol taloq qilingan bo'lsa, ayolning homilasi, qornida homilasi bo'lsa va ayol taloq qilingandan keyin idda o'tirishligi kerak bo'ladi. Iddaning muddati homilaning tug'ilishigacha. Demak, homila tug'ilgunga qadar ayolning kiyim kechagi, oziq-ovqati, maskani, barcha ehtiyojlari erning zimmasida bo'ladi idda muddatida. Qornida bolasi bor, taloq qilingan, idda ichida jumhurni ijtihodi shu. Hamma narsasi erning zimmasida bo'ladi. Maska endi taloq agar raj'iy bo'lsa, raj'iy taloq bo'lsa bu. Lekin taloq boyin bo'ladigan bo'lsa, boyin taloq da maskan to'g'risida ixtilof qilishgan ekan ulamolar. Ba'zi ulamolar o'sha maskanni, masalan, Molikiylarda maskan unga shart emas. Shofiylarda, adashmasam, Shofiylarda maskan shart emas deyishgan ekan. Boshqalar maskanni qiladi, ijara qilib bo'lsa ham tuqquncha uni qarab turadi deydi. Bola tug'ilgandan keyin iddasi chiqadi. Iddasi chiqqandan keyin toki u ayol boshqa bir erga tegmaguncha bola balog'atga yetgunga qadar, balog'atga yetib, balog'at deganda oq qoron taniydigan miqdorga yetgunga qadar onaning qaramog'ida bo'ladi. Ota u bolaning nafaqasini zimmasiga oladi. Ya'ni sut pulini beradi. Sut puli deganda onaga o'sha bolaga qarashligi kerak bo'lgan bolaning nafaqasini musulmon odam qiladi. Endi mabodo ayol iddadan keyin, bola tug'ilgandan keyin boshqa bir erga tegib ketadigan bo'lsa, endi bolaning kimga berilishi to'g'risida turli xil muzokara, munozaralar olib boriladi. Bola kimga haqli? Bola boshqa ayol boshqa erga tegib ketsa, bolani olib ketishlikka haqqi yo'q, shar'an haqqi yo'q. Harom bo'ladi, chunki harom bo'lishligi qanaqa miqdorda boshqaning farzandini boshqa bir xonadonga otaning roziligisiz, ya'ni biologik otaning roziligisiz olib ketishga haqqi yo'q. Erga tegib ketyapti chunki. Falonchi undoq qilganki, fistonchi mundoq qilganki degan gaplar dalil bo'lmaydi. Shunda ulamolar ba'zilari aytadiki, onaning onasiga topshirib ketiriladi yoki onaning ammasiga topshiriladi. Xullas, onalikga layoqati bor odamlarga topshiriladi deyishgan. Buni taftish qilgan ulamolar aytdi, nima sababdan bunaqa ixtilof bor degan gapni ko'tarishganda aytishganki, bu urfiy asoslarga ham suyanadi. O'rtada muzokara bo'ladi, gaplashiladi. Kim shu bolani yaxshi tarbiya qilib davom ettirishlikka layoqatli bo'lsa, bolani o'shanga olib beriladi. Endi ona sud ijrochilari notarius orqali alimentdan voz kechdim degan taqdirda ham musulmon er vijdonan otalik haqqi hurmatidan bolasining tarbiyasiga befarq bo'lmaslik kerak. Baribir shuni bolasi. Uni bolasi bo'lgandan keyin u bolaga qarashlikka harakat qilishi yaxshilik hisoblanadi. Nosirov Zafar degan birodarimiz, assalomu alaykum qora aka. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Tarix darslarini boshlasangiz, xavorij, shiyalar haqida chuqurroq ma'lumot bersangiz degandim. Va 40-farz
40 farz haqida darslaringiz ham davomli kutib qolamiz debdilar. Tavsiya ekan. Inshaalloh duolaringizni eslab turing. Hozir safardaman qishlog'imizda. Shu haftalar mana oxirlab qoldi. Toshkentga boramiz. Inshaalloh bu darslarimizni Alloh nasib qilsa davom ettiramiz. Duolaringizga Alloh taolo ijobat bersin. Olim degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Avvalan bor debdilar. Savolim shundan iboratki, ba'zi odamlar ko'pkari chopish harom deyishadi. Rostdan ham shu harommi? Ko'pkari sotish, ko'pkari chopish harom emas. Bu musulmonlarning ot minishi, chavandozlik, bahodirlikga undaydigan, shijoatlantiradigan, g'ayratlantiradigan sport turlaridan biri desak bo'ladi bu turni. Bu joyda, ya'ni ko'pkarida hali aytganimizdek musobaqa shaklida o'tkaziladi. Kim uloqni olsa, ma'lum bir manzilga yetkazsa, uning shu jasorati mukofotlanadi uchinchi shaxs tomonidan, sovrin qo'yilgan tomonidan. Bu joiz sport turlaridan. Rasuljon degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Savolim, hozirda tovuq so'yish jarayonida patini yurish uchun suvga solishar ekan. Shuni yeyish ruxsat bo'ladimi debdilar. Bunga ham javob bergan edik. Agar o'sha suvning qaynoqlik darajasi g'alayon darajasida pishirib qo'yadigan darajada bo'lmasa, u joiz bo'ladi. Buni ulamolar, ya'ni bu sohaning ulamolari bilan maslahatlashganda 56 gradusni eng haddi g'alayon deyishgan. 56 dan yuqori bo'lsa, 60, 65, 70 graduslik qaynoq suv bo'ladigan bo'lsa, unga solishligi joiz emas. 56 gacha bo'lsa, joiz, u tovuqni yesa bo'laveradi. Habib degan birodarimiz, lotereya o'ynash joizmi debdilar? Joiz emas, mutlaq harom. Yana shu savol beryaptilar. Inson ona qornidaligida jannati yoki do'zaxiligi yozib qo'yiladimi debdilar? Yoziladi. Yozilganda majburlab yozilmaydi. Ijboriy yozuv emas u, u sifat yozuvida. Alloh subhanahu va taolo insonning ona qornidaligida yoq jannat yoki do'zaxiy ekanligini farishtaga yozdiradi. Bu yozuv majburiy yozuv emas. Insonning o'sha yozuvining natijasi bizga ma'lum emas. Ya'ni siz bilan biz kim jannatiy, kim do'zaxiyligini, o'zimizni jannatiymi, do'zaxiy ekanligimizni bilmaymiz. U bizdan berkilgan parda ostidagi taqdiru qadar. Yozilganku deb taxmin ham ketaverishlik to'g'ri emas. Sahobalar so'rashgan: "Ey Allohning rasuli, taqdirimiz yozilganku. Yozilgan ekanku. Tavakkal taxminan yashayvermaymizmi?" deyishganda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam "I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu" deganlar. Amal qilaveringlar. Har kim o'zi qiladigan, o'zi boradigan manzilga oson qilingan. Har kim nimaga yaralgan bo'lsa, jannat uchun yaralgan bo'lsa, jannat amallari unga oson qilingan. Do'zax uchun yaralgan bo'lsa, do'zax amallari unga oson qilingan. Buni siz hayotingizda jannati amallarda ustidamisiz yoki jahannamiy amallar sizga ma'qul ko'rinyaptimi? Shu tomondan o'zingizni bir taftish qilishingiz kerak. Namoz o'qi desa yuragingiz siqilayotgan bo'lsa, xavotir qilishingiz kerak. Ya astagfirullah deyishingiz kerak. Halolga urinish sizni quvontirsa, yaxshilik qilish sizni xursand qilsa, birovlarni orasini isloh qilish sizni xursand qilsa, xursand bo'lishingiz kerak. Demak, jannati amallar sizni xursand qilyapti. Sizga oson ko'rinyapti. Ba'zi odamlar bor, 2 rakat namoz o'qishni juda qiyin ko'rishadi. 2 rakat namoz o'qiysanmi? Mana bu vagondagi bir vagon ko'mirni tushirasanmi desangiz, ko'mirni tushira qolay deydigan odamlar ham bor. Ana ularda jannat amallari ularga oson ko'rinmaydi. Mana bu xatarli narsa. Va qadarning berkilganligi bizlarni tavakkal yashashlikdan qaytaradi. Aniq payg'ambar keldi,
payg'ambarga yuborilgan oyat hadislarga amal qilib, jannat qaysi yo'l bilan boriladi, jahannam qaysi yo'ldan saqlaniladi, uni bizga payg'ambar o'rgatdi. O'shanga amal qilib boraverishimiz kerak. Qadar berkilgan va yozuv majburiy yozuv emas. Alloh yozdi, shu majbur endi majburlab jahannamga olib ketmaydi. Yozuvlar ham mana Lavhul Mahfuzdagi yozuv, yillik yozuv, kunlik yozuvni farishtalarga Alloh subhanahu va taolo imlo qildiradi. Bularning barchasi taqdir qadarga iymon keltirish suhbatimizda baqadir hol aytdik, ularni ham bir tinglash kerak. Yozuv bor, to'ppa to'g'ri yozilgan, lekin kimning qayoqqa borishligi hech kimga ma'lum emas, faqat Allohga ma'lum. Alloh taolo yozdi va jannatga boradigan odamlarning amallarini o'rgatdi. Payg'ambar jo'natib ko'rsatdi. Biz tavakkal taxmin yashamasligimiz kerak, jannat amallari qaysi ekanligiga haris bo'lib, o'shanga intilib yashashimiz kerak. Ana o'shanda inshaalloh robbil alamin qadarimizda nima yozilganligini bizga bildirmagan zot jannatiy ekanligimizni yozishlikka qodir bo'lgan zotdir. O'sha narsalarga to'g'ri e'tibor berishimiz kerak. Bey efendi Mirjalol degan birodarimiz savol beribdilar. Assalomu alaykum. Validam vafot etganlariga mana 2 yil bo'ldiki, hanuz opam bilan ayolimni murosaga keltira olmayman. Bu arosat yo'lda onamni ham ruhi aziyat chekmasmikin? Ayolimni ham yo'lga sola olmayapman. Muslima jufti halol bo'lishni istardim. Maslahat bering, iltimos, javobni ovozli xabar tarzida yo'llang. Video muloqotda kuzatish imkonim yo'q debdilar. Opangiz bilan ayolingizni o'rtasini murosaga keltirishlikni yo'li agar murosa qilmaydigan bo'lsa, ularni bir-biriga ko'rsatmaslik bilan bo'ladi. Ayolingizni alohida olib ketib, opangizga alohida joy qilib, shunaqa qilishlik bilan bo'ladi. Nasihatlar kor qilmasa, ayollarni o'sha ba'zilarida qaysarlik ustun kelsa, u o'rinlarda haqiqatda qiyin ahvol. Onangizni ruhiy aziyat chekmasligi uchun bu islohni imkon qadar nima qilib bo'lsa ham yo'lini qilishingiz kerak bo'ladi. Hop. Biroz. Quyosh aylanib o'tayotganiga bizni quyosh biroz yuzimizni olib qolyapti. Qanday o'tirsak bo'ladi endi? Quyoshga teskari o'tiraylikmi? Qorong'i bo'lib ketdi-ga. Bismillah. Endi jonli efirga bog'langan bismillah. Jonli efirga bog'langan birodarlarimizning savollariga ham to'xtalib o'taylik. Bu tomondan qarar ekanmiz. Xo'p, salom bergan birodarlarimizga va alaykum assalom va rahmatulloh. Farrux Tashmetov degan birodarimiz Nike va Lacoste brendi bor kiyimda namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Hazrat rahimahullohdan Nike haqida ko'p so'rashavurdi. Ha, razmeri to'g'ri kelsa kiying dedilar. Yana so'rashavurdi. Kiyaveringlar dedilar. Keyin Nike bu g'alaba xudosini belgisi ekan, kiysak bo'ladim degandilar. Oxiri nima dedilar? Kiymanglar dedilar. Shunga o'xshagan savollarni ko'paytirmaslik kerak. Savol berishdan maqsad unga amal qilish
bo'lganligi uchun savollar taftish qilinaversa, taftish qilinaversa, oxirigacha borilaversa, qiyinchiliklar yuzaga kelish ehtimoli ko'p. Qiyinchilik bo'lib qolishi mumkin. Nike'ni oddiy belgi sifatida, bir sport kiyimi sifatida kiyish muammosi yo'q. Hozir Nike belgisiga ibodat qiladigan dinni o'zi qolgani yo'q. Diniy belgi emas u. Sport brendi. Nike sport brendi. Lacoste u timsohni rasmiga o'xshagan emblemasi bor, lekin timsohni timsoh ekanligini na ko'zi, na boshi, na boshqa narsasi, na u holati qo'g'irchoq sifat narsani surati va namozga xalaqit qilmaydi. Kiysa bo'laveradi. Mirjalol Sodiq, Mirjamol Sodiq degan birodarimiz. Namozda sajda vaqtida duo qilish masalasida nima deysiz debdilar. Bir 10 marta gapirdik shekilli buni. Farz namozlarida duo o'sha subhana robbiyal a'ladan boshqa narsa aytilmaydi farz namozlarida. Nafil namozlar, nafil ibodatlarda sal biroz kengligi bor. Duo qilib sajdada so'rashlik mumkin. Alisher Bazarbayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Jamoat namoziga ulgurmasa, keyin 3-4 kishi jamoat bo'lib o'qishsa, ular ham 27 barobar savob olishadimi debdilar? Yo'q. 27 barobar jamoat uchun va'da qilingan namoz bu jami masjiddagi birinchi namoz hisoblanadi. Birinchi jamoat. O'sha birinchi jamoatga ulgursangizgina sizga o'sha 27 barobar, ba'zi rivoyatda 25 barobar jamoat namozi savobi qilingan va'da joriy bo'ladi. Undan keyingi jamoat makruh, Hanafilarda makruh, ba'zi boshqa Hanbalilarda harom hisoblanadi ikkinchi jamoat. Birinchi jamoat farzi kifoya, vojibi kifoya ularda. Birinchi jamoatni qoyim qilish kerak, ikkinchi jamoat alohida o'qiydi. Jamoat o'qimaydi ikkinchisi, bitta jami masjidda. Bizi muxtasarda ham shu mehrobda o'sha bitta mehrobda ikki marta jamoat qilib bo'lmaydi. Shuning uchun ba'zilar boshqa xonaga kirib jamoat qilib o'qiydi, yo'lini qilishlik uchun boshqa mehrobdan boshqa yoqqa o'tib. Lekin karohati bor. Nimaga buni bir qancha karohatiga sabablar bor. Birinchidan, birinchi jamoatga nisbatan qiziqish kamayadi, susayadi. Ha, kech qolib bo'lsa ham boraman, 4 kishi, 5 kishi borib namoz o'qib olaveraman-da. Jamoat bo'ladi-da baribir degan tushuncha bo'lib qoladi. Ikkinchi jamoat bor-ku deydi. Vaholanki birinchi jamoatning 27 barobar savobi unga va'da qilinmagan ikkinchisiga. Bilaks, ikkinchi jamoatni makruhligini aytgan, eng yengil aytganlar. Makruhu. Ba'zi ulamolar joiz emas deydi. Yana bitta noqulay tomoni, birinchi jamoatga tajvidi ilmi mutaxassisligi yetarli bo'lgan ahli ilm saylanadi. Ikkinchi jamoatga kim imom bo'lganligini bilmay qolasiz. Iqtido qilasiz. Alhamduni o'qiganini ko'rib turib, namozni buzgingiz ham ikkilanib qolasiz. Kim bu o'qiyotgan deysiz. Bu ham karohatlariga sabablardan biri. Yana ixtilofga sabab bo'lishligini ham aytgan ulamolar. Masjidda bir jamoat bor, yana bitta jamoat qilyapti. Birinchi jamoatni yoqtirmaganlar, ikkinchi jamoat o'qiydi, o'rtada ixtilof bo'ladi. Musulmonlarning safi bo'linadi. Musulmonlarning birdamligiga putur yetadi. Mana shunga o'xshagan juda ko'p sabablari bor. O'shaning uchun masjidga borgan odam, jami masjidlarga borgan odam muqim holda bo'ladigan bo'lsa, birinchi jamoat o'qib bo'lgan bo'lsa, alohida o'qish kerak. Alohida o'qishning shartlari azon aytmaydi, takbir aytmaydi, ovozini chiqarmasdan o'qiyveradi o'zi. Musofir odamlarga, musofirlar jamoatni, jamoat namozi o'qib bo'lgan bo'lsa ham o'qishaveradi. Jamoat bilan o'qisa bo'laveradi. Musofirlarga joiz.
Undan tashqari yo'l ustun namozli hollar bor, musallolar bor. U joylarda ham jamoat o'qisa bo'laveradi. Birinchi jamoatdan keyin ikkinchi jamoat o'qisa bo'laveradi. Chunki u jami emas. Yo'l ustun namozxonalari o'tga kirib jamoat o'qishlik joiz. Bir ikki jamoatlarga ruxsat bo'laveradi. Dalillarini shu muxtasar voqoyani o'zida matnda turibdi. Bitta mihrobda ikkita jamoat qilmaslikka va buni dalillarini hadislarda boshqa dalillar bilan keltirilgan. Hozir o'rni emas, lekin umumiy ma'noda shu. Demak, xulosa shu. 27 barobar savob va'da qilingan namoz birinchi jami masjiddagi o'qilgan namoz. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu 3-4 ta yigitlar bilan masjidga kelganlarida qarasalar jamoat o'qib o'tdi. Haliga o'zlari bilan kelgan odamlarni olib chiqib ketib boshqa joyda uylaridami qattadir jamoat qilib o'qiganlar. Boshqa joyda jamoat o'qisa bo'laveradi, lekin jamoat o'qilgan joyda ikkinchi jamoat qilishlik makruh. Bu eng yengili va unga 27 barobar savob berilmaydi. Savob o'sha bitta masjid jamiidagi birinchi jamoatga. Farhod Maqsudov degan birodimiz, bankdan olgan puliga haj yoki umra qilsa bo'ladimi, domla debdilar. Savolingizni u yoq bu yog'ini randalab to'g'ri qilib savol bering. Bu nima degani? Bankdan olgan puliga haj yoki umra qilsa bo'ladimi? Savol odobidan chiqmasdan berish kerak. Nima degani u? Rossiyadan menga bir kishi pul jo'natdi, borib bankdan pul oldim, o'shanga haj umra qilsam bo'ladimi? Bo'ladi. Bir kishi meros qoldirdi, qoldirgan merosi bankda ekan, bankdan oldim, haj qilsam umra qilsam bo'ladimi? Bo'ladi. Riboga topilgan pul ribosini olmadim, bank o'zidan pul oldim. O'zim bu pulimmi deb. Bo'ladimi? Bo'ladi. Bankdan olingan pulni 1000 xil turi bor. Sal bu bog'lar qilib aytganda 1000 xil turi bor. Nimani so'rayapsiz siz? Bankdan demasdan sal savolingizdan ma'no chiqsin. Haromdan topilgan pul bilan haj umra qilsa bo'ladimi desangiz, u shu bilan ma'lum bo'ladi ko'p narsa. Subliminal savollar savolning javobidan 20 xil provokatsiya chiqarishi mumkin bo'lgan savollarni bermang. Bersangiz ham savolingizni aniq qilib bering. Alhamdulillah robbil alamin, savolga javob berishdan qo'rqmaymiz bilgan narsamizga. Bilmagan narsamizdan qo'rqamiz javob berishlikka. Va bilmaganimiz aytamiz bilmadingiz. Bankdan olgan pulga haj umra qilsa bo'ladimi? O'zingizga shu savolni berib ko'ring, savolingizni tushundingizmi o'zingiz? Farhod Maqsudov degan birodarimiz, ko'nglingizga olmang. Savolning odobi bor. Bergan savolingizdan aniq, konkret bitta narsa chiqsin. Ma'no chiqsin. Keyin javob o'sha ma'noga ko'ra bo'ladi. Mavhum, noma'lum bir narsani berib qo'yib, javobiga qani nima bo'ladi endi bu yoqqa deb turish to'g'ri emas. Yana meni savolim bank haqida qolib ketmasin deyapsiz. Qanaqa qolib ketmaydi u? Xo'p, Kozim Mirzayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum, Abror Muxtor Ali, DXX raisi Ixtiyor Abdullayevning bergan bayonotini ijtimoiy tarmoqda har xil munozaraga sabab bo'lmoqda. Siz nima deb izohlaysiz? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. DXX raisi Ixtiyor Abdullayev janoblarining bergan bayonotlarida biroz mavhumlik bor. Meni tushuncham, shaxsiy tushunsam bo'yicha musulmon shaxs sof islomni, haqiqiy aqidadagi, sof tushunchadagi islomni o'rgansa, u terrorist bo'lishi mumkin emas.
terror tashkilotlarini, terror tashkilotlariga a'zo bo'lgan jamoalarning bizning chegaralar atrofida g'imirlab qolganligi ham bekitib bo'lmaydigan haqiqatlardan. Xavfsizlik tizimlari davlat miqyosidagi davlat xavfsizlik xizmatlarining vazifalari xavfsizlikni ta'minlash. Bu ta'minlashlik jarayonida bu Ixtiyor Abdullayev janoblarining bayonotlari rasmiy bayonot sifatida qabul qilinadi va bu borada ideologik, ya'ni g'oyaviy kurash mavzusida alohida punktlar ishlab chiqilishi kerak deb o'ylayman men, meni shaxsiy fikrim. Chunki har qanday xavorijiy hujumlar g'oyaviy bo'shliq orqali kirib keladi. Oldin g'oyaviy narsalar tashlanadi, g'oyaviy ideologik tushunchalar buziladi. Tushuncha buzilgandan keyin uni qurol bilan himoya qilib bo'lmaydi. Bir millatning tushunchasi buzilsa, u millatga qurol bilan himoyalanishlikni iloji imkoni qolmaydi. Chunki fikr buzilgan, g'oya buzilgandan keyin uni har qanaqasiga yorib kiriladi. Bu davlat xavfsizlik xizmatini ham g'oyaviy yo'nalishlar bo'yicha himoya vositalari, hujum vositalari bo'lish kerak. Xalqni, millatni, g'oyasini, ideologiyasini qarshi kuchlarga, xavorijiylik, shu salafiylik deyapti bugungi kunda, turli xil radikal tushunchalarga javob bera oladigan saviyada tarbiyalash kerak. Bunga kuch, quvvat, mablag', imkoniyat sarflash kerak. Mutaxassislarni bu ishda yo'naltirish kerak. Va o'sha bayonotda ba'zi jumlalarga e'tibor berdim. Soqol qo'yishlik bu salafiylik emas. Bu musulmon kishining ixtiyoridagi narsa. Mayli, lekin xavfsizlik ma'nosida Afg'oniston chegaralarida bo'lsin, boshqa joylarda bo'lsin, hali xavorijiylar tamomila tugaganligi yo'q. Davlat xavfsizlik xizmatining raisini qilayotgan tashvishining orqasida juda katta asoslari bo'lishi mumkin. Chegaralarda g'imirlashlar, ichkariga savdogar suratida kirib kelib, o'zining g'oyaviy ideologik ba'zi narsalarini yoyish uchun harakat qilayotganlar bo'lishi mumkin. Bu joyda buning yechimi ba'zi bir vaqtlarda qilingani singari kuch bilan, zulm bilan, qamash bilan, urush bilan bo'lmaydi. Buning oldini olishlikni yagona demay, bir qancha uslublaridan biri g'oyaviy himoya vositalarini shakllantirish. Ideologik mavzuda ko'p suhbatlar xalqni tarbiyasiga, ta'limiga urg'u berish kerak. Xalq o'zi har qanday vaziyatda tashqi kuchdan, tashqi xurujdan, mablag'dan semirib, millatning ichiga kirib kelayotgan xoinlarga javob berishga kuchi yetadi. Davlat xavfsizlik xizmatining vazifasi mana shu narsalarni tashkillashtirish kerak. Meni bu shaxsiy fikrlarim albatta. Bayonot, ikki og'iz bayonot yoki besh og'iz bayonot bilan butun boshli tashkilotni qilgan ishini noto'g'ri ekanligiga hukm qilishga shoshmaslik kerak. Ba'zi lug'atlar noto'g'ri ishlatilgan bo'lishi mumkin, lekin mendan o'zimdan bo'lgan shaxsiy tushuncham shu. Xalqning g'oyaviy fikriy tushunchalarini to'g'ri ma'noda, haqiqiy sof islom tushunchalari bilan boyitish kerak. Bundan boshqa yo'l samara bermaydi. Tashqaridan islom nomi bilan kirib kelayotgan kuchlarning barchasi bizning millat ichida sof islom tushunchasida bo'shliq borligidan foydalanadi. Sof islom tushunchasida musulmonlar millatimiz orasida bo'shliq borligi uchun ular kirib kelib jihod kalimasi bilan, hijrat kalimasi bilan, qitol kalimasi bilan odamlarning miyasini zaharlaydi. O'zlarining tushunchalari, o'zlarining siyosiy maslaklarini qo'llab-quvvatlashchi uchun foydalanishga urinishadi. Buni oldini olishning yo'llaridan biri hali aytganimizdek, sof islom tushunchasini taxassus mutaxassislar ko'magida, harakatida millat orasida shakllantirish, bunga sharoit qilib berish, yo'l-yo'riq qilish. Hozir ketyapti shu ishlar. Mana televideniyada turli xil sof islom tushunchalari, ta'limotlari berilyapti. Bularning hammasida davlat xavfsizlik xizmatini ishtiroki bor albatta. Ular bu sohada xizmat qilishyapti. Faqat shu g'oyani to'g'ri shakllantira olishlik uchun imkoniyatdan to'g'ri foydalansak,
inshaalloh tashqi kuchlarning bizga kirib kelishligi va bizni millatimizning fikrini buzishlikka kuchi yetmasligi aniq. 25 yillik, 28 yillik mustaqillik, 27 yillik mustaqillik davrimizda bizni boshimizdan o'tgan o'sha turli radikal tushunchadagi musulmonlar orasida ixtilof chiqargan guruhlarni eng samarali uslubda bosa olgan yo'nalish Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning ilmiy asosli manbalari bo'ldi. Har sohada, islomning har bir tushunchalarida millatimizning tushunchasini sof holda ushlab tura oladigan savodxonligini oshirishlikka xizmat qiladigan manbalarni taqdim qildilar va millatning o'zi xavorijiylik tushunchalariga raddiya bera oladigan saviyaga chiqdi. Mana shu narsani kuchaytirish kerak. Meni shaxsiy tushunchalarim, fikrlarim, bu balki eshitilar, balki eshitilmas, lekin mana shu fikrga men moyilman. Abdul Aziz Maulanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ustoz, farzand otaga qanday da'vat qilsa bo'ladi? Namozga, ro'zaga, boshqa ashriqlarga ota hech kim gapini qabul qilmasa qanday yo'l tutsak bo'ladi debdilar. Avvalo otaga nisbatan da'vat uslubi o'ta yumshoq bo'lish kerak, muloyim bo'lish kerak va tepadan kelmaslik kerak. Eng ma'qul uslub farzand o'zining axloqini go'zal suratda ushlab borish kerak. Otaga nisbatan tanbih, otaga nisbatan kesatish, arazlash narsaga o'xshagan xulq atvorni ko'rsatmaslik kerak. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda "Vala taqul lahumma uffin" degan. "Vala tanharhuma" degan. Ota-onaga nisbatan uff kalimasini ishlatma degan. Hasan al-Basri rahimahulloh aytadilarki, agar ota-onaning ranjishiga sabab bo'ladigan uf kalimasidan ko'ra ham pastroq bir narsa bo'lganda Alloh uni zikr qilardi deganlar. Uf eng oz ishlatiladigan kalima, ya'ni eng qisqa kalima, lekin shuniki zikr qildim Alloh taolo, undan yuqorisidagi barcha narsa harom bo'ladi ota-onaga nisbatan. Farzand tarbiyasida ota qattiq gapirishi va hatto urushga ham ruxsat bor. Ota farzandini. Farzandingizlarga 7 yoshda namozga buyuringlar, 10 yoshda o'qimasa uringlar degan hadis bor. Otaga ruxsat bu. Lekin farzand otani ura olmaydi. Unga qattiq gapira olmaydi. Otaga nisbatan hurmat ehtiromini oyoq ostiga olmaydi, toptamaydi. Otaga nisbatan farzand hujayinga nisbatan qul o'rnida, maqomida turadi. Nima buyursa xob deydi shariatga muvofiq narsalarda. Shariatga nomuvofiq narsalarda indamasdan sukut saqlaydi. O'zini ehtiyot qilib chorasini ko'radi. Ya'ni harom ishni qilmaydi ya'ni. Yana ba'zi ulamolar ta'rif qiladiki, ota aroqxo'r bo'lsa, aroqxonada mast bo'lib yotib qolsa, musulmon odam aroqxonaga aroq ichadigan joyga kirishligi joiz emas, lekin otasini olib chiqishlik uchun kirishlikka kiradi o'sha joyga. Otasini olib kelib uyiga olib keladi. Lekin nima ishni qilmaydi desa, ota meni aroqxonaga olib borib qo'y desa, olib borib qo'ymaydi. Ota-onaga nisbatan eng yaxshi uslub farzandni muqobil holatda yaxshi xulqli bo'lishligi. O'ta go'zal suratda. Ba'zi odamlar namozini pesh qilib turib, "Men namoz o'qiyapman" deb namozini pesh qilib ota-onasiga zajir, tahqir muomalarini qiladi. Bu yaxshi emas. Mutlaq joiz emas. Balki musulmon farzand namozxon bo'lgandan keyin, namoz o'qigandan keyin undan oldingi holatidan, hayotidan ko'ra ota-onasiga mehribonligi, shafqati, xizmati ortishi kerak. Shunaqangi yaxshi xizmatini qilish kerak, shunaqangi ko'nglini olish kerak, shunaqa darajada uni
tarbiyalab, ya'ni parvarishlash kerakki, ota-ona farzandidan xijolat qilib namoz o'qib ketsin. Mana shu maqomni topish kerak. Bu juda qiyin, albatta, Allohning tavfiqi bilan bo'ladigan narsa. Bu harakatlarni qilib qo'yganingizdan keyin ota-onangiz ibodatga, hidoyatga kirib ketsa, alhamdulillah deyishingiz kerak. U hidoyat sizdan emas, Alloh berdi. Alloh berdi uni. Agar hidoyatni siz qo'lingizdan kelgancha taqdimotini amalga oshirdingiz, hidoyatga kelmasa, Allohu akbar deyishingiz kerak. Chunki hidoyat Allohdan. Siz vazifangizni qildingiz. Vazifani qilishlik bizning vazifamiz. Natija bizning vazifamiz emas. Ibrohim alayhi salatu vasallamning otalari Ozar mushrik edi. Dinga, shariatga, islomga, tavhidga yurmadi. Shuni chaqirganda ya abati deganlar. Ey ota jonim deb nido qilganlar mushrik otasini Ibrohim alayhi salam. Mushrik otaga ya abati deganlar, ota jonim deb nido qilganlar. Tafsirda turli xil bor, amakilari bo'lgan, boshqa bo'lgan deganlar bor, lekin ya abatidan murod ota jonim. Oyat karimaning birinchi birlamchi haqiqati. Undan tashqari siz hidoyat asboblarini o'rniga qo'yganingizdan keyin bir inson hidoyatga kelmasa, bu sizning aybingiz bo'lmaydi. Sizning aybingiz bo'lmaydi. Qiyomat kunida shunday payg'ambarlar keladi, biror dona qavmi yo'q. Orqasida ergashgan ummati yo'q payg'ambarlar keladi qiyomat kunida. Bir dona ham ummat ergashmagan, yakka o'zi keladi. Bu o'sha payg'ambarlar da'vatni o'rniga qo'ymaganligiga dalolat qilmaydi. Bu o'sha payg'ambarlarning qavmlari o'ta sarkash, badbah odamlar bo'lganligiga dalolat qiladi. Chunki payg'ambarlar vazifalarini had ma'nosida Allohning buyurganidek ado qilishgan. Hech bir payg'ambar buyruqni tashab qochmagan. Xato payg'ambarlarga nisbatan xato kalimasi eng savobni sal savobi pastrog'iga adashtirib qo'yishlikda bo'lgan. Ular hech qachon xatoda zalolat ma'nosini tanlashmagan. Payg'ambarlar o'zlarining vazifasini ado qilishgan. Va qiyomatda yakka bo'lib tirilib borishadi. Ummat yo'q, biror dona ummatlari bo'lmaydi. Ular vazifasini ado qilgan lekin. Ota-onamizga ham qiladigan vazifamiz, boshqa odamlarga ham qiladigan xizmatlarimiz da'vatning asl qoidasi, ilmiy asosiga amal qilib qo'yishimiz kerak. Natijaga Alloh subhanahu va taoloni o'zini vakil qilishimiz kerak. Mana shunda da'vat samimiy bo'ladi, xolis bo'ladi. Savob umidida qilayotgan ishlarimizdan inshaalloh qiyomatda ajrlanamiz. Yana ba'zi qo'shimchalarni qilay. Da'vat uslubida farzand ota-onasiga nisbatan go'zal axloqda bo'lishligi birlamchi shartlardan. Da'vat uslubida ularni o'ta muloyim shaklda, shavqat bilan suhbatlariga da'vat qilishligi kerak, ya'ni shu to'g'ri yo'lga. Keyin yakka o'zi tahajjud namozlarida turib ota-onaning haqqiga duo ham qilish kerak. Allohim hidoyat bergin, Allohim ota-onamga hidoyat bergin deb duo qilish kerak. Shirin uyqusidan voz kechib, hamma uxlab yotganda turib Allohga iltijo qilish kerak. Bu ham muhim. 4-chi uslubi ham bor. Bu ahli solih odamlardan borib duo so'rash kerak. Yaxshi odamlarga borib, ey falonchi, otamning haqqiga duo qiling, ey fistonchi, mening onamning haqqiga duo qiling, hidoyat bersin deb duo qilish kerak. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning onalari mushrik bo'lgan, mushrika. Abu Hurayraga juda ko'p azob berar ekan. Musulmon bo'lganligi uchun. Bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni haqorat qilganda Abu Hurayra yig'lab chidamasdan masjidga borib payg'ambar alayhi salatu vasallamni oldilariga kirib, "Ey Allohning rasuli, shu kungacha onam mushrik. Meni o'zimni haqorat qilardi, chidardim. Bugun sizni haqorat qildi, chidamadim. Duo qiling, onam hidoyatga erishsin" deb dod solib yig'laganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilganlar va Abu Hurayra ko'chaga chiqib, masjiddan uylariga qo'l oyoqlarini qo'llariga olib yugurganlar.
Yo'lda odamlar chaqirsa, eshitmayaptilar, yugurib ketyaptilar. Eshikni oldiga borib, eshikni ochaman desalar, suvni ovozi eshitilyapti ichkaridan. Va onalari aytyaptilarki, Abu Hurayraga, eshikni ochma, nima desam musulmon bo'laman, qaysi kalimani aytsam musulmon bo'laman deyaptilar. Kalimani o'rgatdilar, musulmon bo'ldilar. Keyin Abu Hurayradan so'rashgan, nimaga kecha yugurib ketyotdingiz? Deganda u kishi aytgan ekanlarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duolari vohliq boradimi yoki men boramanmi? Xuddi musobaqalashdim Rasulullohning duolariga orqasidan. Payg'ambar alayhissalom duolari mendan oldin yetib bordi. Deganlar shu asar o'qigan edik, shu asar bor. Demak, ota-onaning hidoyati uchun qilinadigan ishlarning sirasida ota-onaning haqqiga ahli salohlardan ham duo olishlik bor ekan. Duo olish kerak. Ota-onaning haqqiga boshqalardan duo olish kerak. Ya'ni ahli ilmlardan, ahli taqvolardan, ibodatgo'y, pokiza insonlardan duo olish kerak. Bu ham o'sha uslublarning biriga kiradi. Alhamdulillah ala kulli hal. Ali Ali degan birodarimiz foydali gaplaringizni olaveramiz, lekin xato gaplaringizga ergashmaymiz. Shu to'g'riroq deyishdi. Ko'nglingizga olmang bu insofli, vallohu a'lam debdilar. Umuman gaplariga tushunmadim. Xo'p, Sherif Anvar degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Ehtiyot peshin o'qishadi juma namozidan keyin. Ba'zi bir birodarlarimiz bormi, o'qish kerakmi bizda? Yurtlar islom o'lkasi emas deb javob berishdi debdilar. Ehtiyot peshin masalasi ham biroz fiqhiy ma'noda asosi bor mavzulardan. Chunki bizning xanafiylarda juma namozining o'qishligi uchun bir qancha shartlar topilish kerak. O'sha shartlardan ba'zilari topilmaganligi uchun biz juma namozini o'qishlikdagi shartlar yo'qligi uchun ehtiyot peshinni o'qib olamiz deydigan ba'zi shu fatvoga yurgan odamlar bor. Ular bu ishni qilishayotgan bo'lsa, asosing yo'q deyishga shoshmasligimiz kerak. Asosi bor ularni ham. Biz nimaga o'qmayapmiz? Masalan, men ehtiyot peshin o'qimayman. Nimaga? Men ham asosim bor. Juma shartlari topilmasa-da, Hanafilarning o'zining matnlarida ham kelgan. Shu muxtasarni sharhida, hoshiyada Ali al-Qoriyning kitobining hoshiyasida kelgan. Juma namozini o'qish agar shartlari topilmasa-da, peshinning o'rniga o'tishligi to'g'risida ham fatvolar bor. O'tadi. Demak, bunda nima qilish kerak? Juma namozini o'qib, o'rniga ehtiyot peshin o'qiyotgan jamoatlar bilan juma namozini o'zi bilan kifoyalanib yurgan jamoat musulmonlarimiz o'zaro urushmasligi kerak. Janjallashmaslik kerak, talashmaslik kerak. Uning dalili kuchlik, meniki kuchsiz qilib to'polon qilmaslik kerak. Bitta mazhab ichidagi fatvolar, bitta mazhabga tegishli masalalar, ular har kim o'zining ustozi o'rgatgan va jamoasi qilib yurgan amalni qilaverish kerak. Uni ham asosi bor, buni ham asosi bor. O'rtada musulmonchilik, birodarchilikka putur yetkazadigan ixtiloflarga kirmaslik kerak. Xo'p, bizda ham peshin bo'lib qoldi.
peşim boptu. İnşallah bugünge ahirgi savalını okup koyalı yok ki. Zebo Matkarimova degan profildan singlimiz savol beryaptilar. Achchiq ustida aytilgan 3 taloqqa yo'l bormi? Birinchi marta aytilgan bo'lsa debdilar. 3 taloq masalasida mavzu sifatida 4 mazhabda yo'l yo'q. 4 mazhab ulamolari 3 taloqni bir lafzda aytsa tushadi deyshgan. Zohiriy ba'zi fatvolarda bir lafzda aytilgan 3 taloq bid'at taloq deyshgan. Ba'zilar hajli holatida ayolni 3 taloq qo'ysa, u ham bid'i deyishgan. Ba'zilar homilador xotinga aytilgan 3 taloq, u ham bid'i deyishgan. Bu bir qancha tafsilotlarni talab qiladigan mavzu. Shuning uchun masala sifatida buning turli xil uslublari, unsurlari bor. Bo'lgan voqeaning yechimi sifatida fatvo bo'limiga borish kerak. Ulamoning oldiga, ahli ilmlarning oldiga borib guvohlar guvohligida, ya'ni o'zi o'sha ayoli bilan o'zi bilan mavzuni batafsil yoritish kerak. Ana undan keyin bu mavzularga bir masalani aytsa bo'ladi. Inshaalloh peshin namoziga chiqamiz. Agar azon aytishmagan bo'lsa, peshinga azon aytamiz. Ungacha biz bilan sherik bo'lib boradiganlarga ko'zlar bir go'zallik ko'rsin turkumi ostidan. Qishlog'imizning go'zalliklarini ko'rsatamiz. Biz mana suvni oldida turib suhbat uyushtirdik. Orqamizda g'ozlar yuribdi, g'ozda ketib qopti. G'oz emas, o'rdaklar. O'rdaklarga ketib qolishibdi. Xo'p, endi masjidimizga yuramiz. Bismillah. Xo'p, alhamdulillah. Suhbatlarimizni davom ettiramiz inshaalloh yana kelajakda. Alloh bizni tavfiq hidoyatimizni ziyoda qilib tursin. Qilayotgan ishlarimizni xolis o'zi qabul qilsin. Daraxtlar kesilibdi, deyaptilar. Ha, bu yerda daraxtlarni kesib bizni qo'shnimiz mana o'tirgan joyini sotib oldi. Qo'shnimiz meni amakimning o'g'li Davron degan o'rtog'imiz, maktabda birga o'qiganmiz. Orqamizda turishadi ular. Bu bizning uyimiz mana bu. Orqa tomondan ko'rinish. Suvimizni oldidan chiqdik. Ajoyib shunaqa narsalar bor bizda mana. Nima ekan bu? Suvni oldida bo'lar ekan. Xo'p. Murat Rabiyev degan birodarimiz. Yaponiyadan alangalik salom. Ashaddiy muxlislaringiz siz borligingiz tufayli bilimimiz oshyapti debdilar. Va alaykum assalom rahmatulloh. Yaponiyadan, Koreyadan, Amerikadan, dunyoning barcha burchagidan bizlarga salom. Allohning rahmati barakotini tilayotganlarga Alloh subhanahu va taolo o'zining salomi, rahmati barakotini yog'dirsin. Barcha musofir birodarlarimizni xolis bo'lgan, samimiy bo'lgan millati uchun fidokor bo'lgan musulmonlarimizni Alloh subhanahu va taolo o'zi yordamchisi bo'lsin. Ularni Haq subhanahu va taolo o'zi hidoyatida bardavom qilsin. Shu orada millatning nomiga dog' tushirayotgan osonlik odamlar ham bor. Alloh subhanahu va taolo ularga insof bersin. Chunki xabarlarda ba'zi o'rinlarda eshitib guvohi bo'lib turibmiz. Masalan deylik, ba'zi odamlar bor, Shvetsiyaga boradi. O'zi na namozni biladi, na ro'zani biladi, na islomni biladi. Lekin Shvetsiyadan misol uchun joy olmoqchi, ya'ni hujjat olmoqchi, o'sha yerda yashash uchun. Nima qiladi? Ro'mol o'raydi. O'zi ro'molni
farzligini, boshqa narsalarini, amalini u qadar hurmat qiladigan odam emas. Ro'mol o'raydi. Shvetsiya hukumatiga murojaat qiladi. Nima deydi? Mana men ro'mol o'radim. O'zbekistonga borsam ro'mollilarni ta'zik qilyapti, qamayapti ekan deb yolg'ondan hujjat to'ldiradi. Bu gapim yolg'on emas. O'z-o'zidan aytilayotgan gap emas. Guvohi bo'lganimiz qo'limizda bunga o'xshagan narsalarning bismillahir rohmanir rohim dalili borligi uchun aytyapmiz. Bor shunaqa odamlar. Ba'zilar bor, umuman din diyonatdan 5 vaqt namoz o'qimaydigan odamlar bor. Chetga borib soqol qo'yib oladi. Men mana soqol qo'ydim. Menga dokument hujjat beringlar. Bo'lmasa O'zbekistonga borsam meni soqolim uchun undoq qilishadi, mundoq qilishadi deydi. Quruq odamlar shular. Millatiga xiyonat qilayotgan odamlar. Millatiga xiyonat qilayotgan odamlar. Ular istisno. Musofirda yurgan odamlarni duo qilganimizda u xoinlar istisno. Ularga Alloh subhanahu va taolo o'zi insof bersin, agar insofga loyiq bo'lmasa o'zi bilib muomalasini qilsin. Va albatta musofirchilikda yurgan musulmon birodarlarimizga yaxshilik ma'nosida duodamiz. Bizni ham haqqimizga duo qilishinglarni so'raymiz. Qishlog'imizda bugungi suhbatimizni masjidimizda yakunlayapmiz. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni hidoyatdan ayirmasin. Ikki dunyo saodatiga erishadigan amallariga muvaffaq qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhir da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.